Assalomu alaykum. Bugungi iftorlik menyusiga tayyorlaganlarimiz juda ham mazali ovqatlardan guruch va nahotli taom bilan kabachkili taxlama zakuska tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib nahotli taomni tayyorlashdan boshlaymiz. 300 gram taxminan chiqadigan go'shtni uzunchoq shaklida to'g'rab olib, ziravor qo'shib aralashtiramiz. Keyin ozgina soya sousini solib, taxminan 10 minutga marinovat qilishga qo'yib qo'yamiz. Bunda go'sht yumshoq ham tezroq pishadi. Endi qozonga yog' solib qizdirganini qo'yib, bitta mayda to'ralgan piyozni solib, tillarang bo'lguncha qovuramiz. Keyin marinat qilingan go'shtni solib, yana ozgina qovuriladi. Agar soya solish xohlamaydiganlar bo'lsa, shunda qovursa ham bo'ladi. Endi men bir pila taxminan chiqadigan tomat soki solaman. Xohishga ko'ra sousi yoki tomat pastasi sosi bo'ladi. Qaynab chiqqandan keyin ozgina tuz qo'shamiz. Keyin olovni pasaytirib, ustini yopib, uzog'i 5 minutgacha dimlaymiz. 5 minut o'tgandan keyin ochib, yana olovni baland qilib, qaynab turgan suvni solamiz. Masalliqlarni 2 barobar ko'mgunicha suv solinadi, ko'p solinmaydi. Qaynab chiqqandan keyin olovni pasaytirib, go'sht pishgunicha qaynatiladi. Ungacha taxlamali zakuskani tayyorlab turamiz. Buning uchun bitta zukinini, ya'ni kabachkini qirg'ichdan chiqarib olamiz. Keyin tabga qarab ozgina tuz qo'shiladi. Yaxshilab aralashtirib olib, ikkita tuxumni solib, yana bir marta aralashtiriladi. Endi ozgina-ozginadan un qo'shiladi. O'rtacha quyuqlikda bugunicha solinadi. Faqat suyuq bo'lib qolishi kerak emas, juda ham quyuq ham bo'lishi kerak emas. Mana shunaqa ko'rinishda bo'lishi kerak. Xamirimizni tayyorlab olgandan keyin tovaga yog' solib, yaxshi qizigandan keyin olovni pastroq qilib, keyin 2 qoshiqdan solamiz dumaloq shaklda. Shuna qilib, faqat olov baland bo'lib ketishi kerak emas, pastroq bo'lishi kerak, ichlari yaxshi pishishi kerak. O'g'irib pishirib olamiz ikkala tomonini chiroyli qilib. Hammasini shuna qilib pishirib olganimizdan keyin olamiz. Salfetkaga solib, ortiqcha yog'larini ketkazamiz. Endi orasiga qo'yiladigan masalliqlarni tayyorlab olamiz. Pomidor, tomat soki va ozgina tuzlangan karam tayyorlab oldim. Xohishga ko'ra har xil sabzavotlar ishlatsa bo'ladi. Endi har qavatiga birinchi tomat soki, keyin boshqa sabzavotlarni qo'yamiz. Buni yog'da qovurilgani uchun mayonez surmayapman. Bunga bir xil mayonez surib ham tayyorlaydi. Mayonez surilgani ham balki mazali chiqar, lekin yog'da qovurilgan narsaga mayonez solinsa juda ham xolesteringa boy bo'lib qoladi. Shuning uchun tomat soki, pomidor va karam ishlatdim. Ozgina ko'kat ham qo'ydim orasiga. Shuna qilib hamma qavatini taxlab olamiz. Men 3 qavatdan taxladim. Xohishga ko'ra ko'proq taxlasa ham bo'ladi. Shuna qilib hammasini tayyorlab olamiz. Mana hammasini tayyorlab oldik, ustiga ozgina ko'kat sepib, xohishga ko'ra har xil kattaroq, kichkinaroq qilib dasturxonga tortsa bo'ladi. Men o'rtasidan bo'lib oldim. Endi bir pas ustini yopib olib qo'ysa, yana ham mazali bo'ladi. Bu yerda sho'rvaga nohot solishimiz kerak. Men tayyor konservalangan nohot ishlatyapman. Bir bonka konservasini sovuman, oldin yaxshilab chayib olinadi. Keyin sho'rvaga solsak bo'ladi. Sho'rva pishishiga yaqin ozgina ustini yopib qo'ygan edim. Sho'rvani olovni balandroq qilib turib, nohot solamiz. Yaxshilab aralashtirib, ko'kat sepib, ustini yopib, 5 minut dimlaymiz. 5 minutdan keyin sussa bo'ladi. Alohida guruch qaynatib pishirib oldim, o'rtasiga qo'yib, endi nohotli taomimizni sussa bo'ladi. Yana bir bora Ramazon hammaga muborak bo'lsin. Yana keyingi videolargacha salomat bo'linglar.